Paytoq, qanday 160 000 beraman? Inson borman, men to'y qilgan payt go'sht 25 mingdandi. 50 000 beraman. Parvardacham. Ha, gappicham. Ana sunnat jo'ram uloq sunnat to'y qilyapti ekan. Hamma er xotin boryapti. Bizlar ham borishimiz kerak. Tez bu. Xo'p, faqat opamlar kelyapti ekan. Ikki yo'q sangama qilamiz, ketamiz. 15 minut. Tog'inglar qanday, dimoqlaringiz chaqmi? Вообще tushunib bo'lmayapti. Opanglar nima deyapti? So'rashyapti. Hech narsaga urinmanglar, 15 minutda ketamiz, osh qilsalarim bo'ldi deyapti. 15 minutda osh pishira olasanmi? 15 minutda ketamiz deganga 8 soat bo'ldi. To'y deyapti, tagi olib ketdi. Opa singillar gaplashguncha quyosh botmay turadi dedi. Quyosh ham 8 marta botdi. Bit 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 jag'i jag'i tegmaymi bularni? Ye, ko'zam bir uyasimi? Ye, onalarini emsin, biri biri deyishmayapti-ku, ko'pkari bo'lyapti. Ye, mana yerda uchtasi piqillab jilab yotibdi. Mana ikkitasi irshanlab kulib o'tiribdi. Chuchchilar chempionati bo'lyapti deyman. Voy voy, nimani gaplashyapsizlar buncha? Katta opam o'g'li kasal bo'lgan ekan, keskin osh ichiribdi. To'rtinchi opamni siyri tug'ibdi, kichkina opamni o'zi payas tugab qolibdi. Ya shuncha gapni qanday ajratib olyapsizlar? Biri-biri deyishmayapti-ku. Mayli, yaxshi boringlar. Ey, opamlar xafa bo'lib ketdi-da, yaxshi hangama qilolmadik, gaplasholmadik-da. Nima? Gaplasholmadik? Chiribdan davlin ham chiqarib yubordilar-ku. Gaplashmaganlar shu bo'lsa gaplashsalar jurtni buzib ekansizlar-da. Boshqa ursa bironga nima qilib oldim. Bidillaq, bodilar.